Musa alayhissalom o'zining qavmi bilan dengizga borib taqalib qoldi 600 ming yahud bilan. Orqadan ana shu davrning eng qudratli bo'lgan qo'shinini boshlab Fir'avn yetib keldi. Ikkala jamoa bir-birini ko'rgan paytda qala ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning ashablari bo'ldi, tutildik deyishdi. Umid yo'q. Oldida dengiz, orqada qo'shin. Musa alayhissalom nima dedi? Kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Yo'q, Robbim men bilan birga. Albatta yo'l ko'rsatadi. Alloh yo'l ko'rsatdimi? Yo'l ko'rsatdi. Qaysi odam bolasini aqliga kelardi mana shu yechim? Aytinglar, dengizni bo'lgan kim? Alloh azza va jalla. Fir'avnni cho'ktirgan kim? Alloh subhanahu va taolo. Fir'avn hamchi birodarlar ahmoq emas edi. Ras o'sha Misrda imperatormidi? U ahmoq emas edi. Dengiz ikkiga bo'linganini ko'rdi. Banu Isroil o'tib ketdi. To'xtatdi otini birodarlar. Jinni olgan ekan-da, shakilib ketaverib. Yo'q, jinni olmagan. Bugun Alloh Fir'avnni halok qilishni xohladi. Otini to'xtatsa ham ot to'xtamadi. Ot yurdi Allohning hukmiga ko'ra.